Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan yana bir tabrik o'rin egallagan. Bugun iste'dodli xonandamiz Jahongir Otajonovning tavallud topgan kuni. Jahongir Otajonov 1978-yil 29-sentyabrda Xorazmda san'atkorlar oilasida tavallud topdi. Amakilari Ortiq Otajonovdan musiqa sirlarini o'rgangan xonanda 1-sinfdan poytaxtdagi Giller nomidagi musiqa maktabiga o'qishga boradi. Maktabdan so'ng esa O'zbekiston Davlat konservatoriyasini bitirdi. Jahongir Otajonov Arazlamang, Oq kabutarlar va Dog'man hit taronalari bilan o'z muxlislariga ega bo'lgan. Hozirda xonandaning 100 ga yaqin qo'shiqlari, 20 dan ortiq musiqiy kliplari, 3 ta albomi bor. Albomlari Jonim, O'zbekiston sening o'g'lingman va Sog'indim. Kanalimiz nomidan Jahongir Otajonovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.